Mana shular, mana Real Madrid hamda Barcelona, El Clasico. Ana Mbappe, Jamaliddin, o'zbekchasiga Qamariddin. Hakam o'zimiz Anjalli Makkanjo'ra. Omad aytib qo'y. Mososramasdan o'ynash. Oyoqqa tepish yo'q. Tepgandan keyin deyishmagin menga. Mujikcha o'yin bo'lsin. Tur yo'qol. Bu taraf tutsa sen o'ynaysan, bu taraf tutsa sen o'ynaysan. Xullas qo'yyag'i. O'zim boshlab beraman. Qanaqa ketdi? O'zi Anjalilar tepsa zaminga chiqib ketadi. Masdan telefon qilishyapti. Ha, bizni to'pimizni endi tepib boringlar. Bo'ladi, tushyapti. Azizlar, o'yin boshlandi. Ana, maktab bolasini chalishdi. Men koptok o'ynadim, bugun men koptok o'ynadim. Men var ko'raman, men varga ishonaman. Ha, videoni qo'yib boringlar. Bu sensor emasmi? Ha, nagli penalti-yu. Penalti! Mono qo'yasda, dava bigon bilan zangil bo'l. Top qasda, Rafinha zarba, gol! Yigit futbolchi bo'ladi. Tuyoqqa chiqib qon qilding. Ona o'yin qichiq oldi. Hamma charchagansanlar. Flavisda banishnisdan ichib olish. Mana senga qulpinayligi, mana senga mahitoligi, mana senga anorligi, mana senga yangi chiqqan dushes, ya'ni nokligi. Kechirasiz, Flavisning yangi chiqqan nokligini qayerdan topsam bo'ladi? Luboy magazindan topsang bo'ladi. Aptami kuydirib, nozlana. Ikkinchi taym boshlandi azizlar. Top bilan Mbappe. Penalti a favor Real Madrid. Ana xolos, boshlovchi yo'q, mendek shtrap qildi, kunde. Top lopida Mbappe, zarba, gol! Ana, tuyoqchilar shousi bo'lyapti azizlar. O'yin 1-1 hisobida yakunlandi. Kelish endi bitta rasmga tushib qo'yaylik. Senlar futbol o'ynaysanlar, ana tashinchasi itmishiq bo'ladi. Mambo.